Magazin Eurosport narxlar bilan tanishamiz. Chili, Xitoy, Piri, Indiya, Kitayskiy ketibdi. Hamma joy Yevropani ko'p ketibdi. Sitrus mevalar. Mana bu nima ekan? Mana abrikos iz Toshkentda 600 grammi 300 rubl. 50 ming so'm bir korobkachasi. Ananas 300 rubl. 50 ming. Kuchi mango 150 rubl. Shunaqa ham pomidor bo'ladimi? Qora pomidor ekan, qora. Qoyilmisizlar? O'zbekiston har doim birinchilardan deydi-ku. Jannat makoni O'zbekistondan aylanay. Pomidor narxi eng trendda yuqori. Fiyxat. Nima ekan bu fiyxat? Biladiganlar bormi? Shundan to'lalikchi, bundan to'lalikchi. Telefon bilan eng qimmat, eng sifatli limon O'zbekistondagi. Hadiga ham, mazasiga ham gap yo'q. Xitoydagi ekan. Hech narsasi yo'q. Kilosi 300 rubl. Xitoyda qovuni. O'zbekistonnikiga nima yetsin, mazzaga o'zimizniki. O'zbekiston. Gilos, o'rik. 200 rubl ekan o'rik. Gilos 500 rubl. Olaverasizlar.